assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi amaliyot mashg'ulmavumizni mazmuni issiqlik mashinalariga bag'ishlanadi birinchi masalani sharti bilan tanishib chiqaylik ko'p atomli ideal gaz karno siklini bajaryapti gaz adiabatik kengayishda işte, hajm k barobar to'rt marta oshgan siklning termik foydaliish koeffitsiyentini aniqlang biz bilamiz ko'p atomli gaz uchun erkinlik darajasi olti va masalada adiabati ko'rsatkichini to'rt taqsim uch deb ol, olamiz masalani yechilishi karno sikli bizga ma'lumki ikkita izotermik va ikkita adiabatik jarayonlardan iborat ya'ni yopiq siklda ishchi jism dastavval izotermik kengrayadi so'ngra adiabatik kengayadi shundan so'ng izotermik gazni hajmi kamayishi kuzatiladi va oxirgi bosqichda gaz adiabatik hajmini kamaytiradi keling masalani mana shu shartlarga ko'ra biz karno sikli p b, -B diagrammada mana bu rasmda keltirilgan bu slaydda bu slaydda mana bu to'rtta nuqtani qaraydigan bo'lsak a b sd a b oraliqda p b, -B diagrammada izotermik kengayish kuzatilyapti ya'ni gaz hajmi temperatura o'zgarmagan holda ya'ni isitgichni absolyut harorati Tem e, temperaturasida kengayyapti so'ngra b dan c nuqtaga o'tishda esa adiabatik tashqi muhitdan ajralgan holda gaz kengaya boshlaydi so'ngra yana izotermik gaz hazjmi siqila boshlaydi s, s nuqtadan d nuqtagacha va yana adbati gazni hajmini qisqartira boshlaymiz ya'ni d nuqtadan a nuqtagacha agar biz koordinatalarda koordinatalar v diagramma koordinatalarida b va s nuqtalariga mos keluvchi temperaturalarni t bir hajmni v ikki s nuqtada temperaturani t ikki hajmni v uch deydigan bo'lsak tenglamasidan biz quyidagini yozishimiz mumkin t 1 v 2 darajada gamma minus bir teng bo'lish kerak t 2 v 3 darajada gamma minus bir yoki bu munosabatdan t 2 taqsim t 1 v 2 taqsim v uchni gamma minus bir darajasida yozishimiz mumkin yoki buni yana soddalashtiradigan bo'lsak v ikki taqsim v uchni bir taqsim k orqali yozmoqchi bo'lsak bir taqsim k darajasi gamma minus bir ko'rinishga keladi endi biza bilamiz karno sikli bo'yicha ishlovchi silim mashinalarni foydali ish koeffitsiyenti ya'ni termik foydali ish koeffitsiyenti deb ham yuritiladi bu t bir minus t ikki taqsim t bir yoki bir minus ikki taqsim t bir ko'rinishda yozish mumkin bu ifodadan koeffitsiyent foydalih koefitsiyent bir minus bir taqsim k darajada gamma minus bir agar biza gammani son qiymatini olib borib qo'yadigan bo'lsak bu, bu formulaga hisoblash formulasi uchun bizada kelib chiqadi eto barobar bir minus bir taqsim to'rt darajada bir taqsim uch son qiymati esa nol butun yuzdan o'ttiz yettini beradi demak masala javobi bu siklda siliv mashinasini foydaliish koeffitsiyenti o'ttiz yetti foiz ekan endi ikkinchi masala sharti bilan tanishaylik masala sharti quyidagicha ideal sovutish mashinasi ya'ni teskari karno sikli bo'yicha ishlaydigan mashina bir sikl davomida o'ttiz besh kilojol ish bajarib mashina harorati minus o'n uch gradus selsiy bo'lgan sovutish kamerasidan solu miqdorini olib harorati yigirma gradus bo'lgan tashqi muhitga bu solu miqdorini uzatsin uzet, uzet, masala shartida quyidagilar topilish talab qilinadi birinchi sikl davomida tashqi muhitga uzatilgan issiqlik miqdori ya'ni q bir ikkinchi sovutish kamerasidan olingan issiqlik miqdori q ikki uchinchi siklning foydaliish koeffitsienti va to'rtinchi sovutish koeffitsiyenti masalani yechish biz bilamiz karno teskari siklida siklida sovutish koeffitsiyentini quyidagicha yozish mumkin mana bu slaydda ko'rsatilgan ya'ni ett sovutish koeffitsiyenti bu Q2 taqsim a yoki bu ifodani yana agar biz a va qu ikkilarni qayta yozadigan bo'lsak ko'rinishi t 2 taqsim t 1 minus t 2 ko'rinishiga keladi to'g'ridan to'g'ri mana shu formula orqali biz sovutish koeffitsiyentini hisoblashimiz mumkin masalada berilgan qiymatlarni qo'ysak bu kattalik yetti ekanligini ko'rishimiz mumkin endi siklning termik foydali ish koeffitsiyenti bizga ma'lumki siklni foydali ish koeffitsienti bu sikl davomida bajarilgan ishni quvurga bo'lgan nisbat yoki bu t bir minus t ikki taqsim t bir son qiymatlarni qo'ysak o'n bir butun o'nda uch foiz kelib chiqadi sikl davomida tashqi muhitga uzatilgan issiqlik miqdori kattalikni qu deb belgilvdik bu kattalik a taqsim etdi son qiymatlarni qo'ysak uch yuz o'n bir kilojo kelib chiqadi sovutgichdan olingan issiqlik miqdorini esa buni ham bilardik ma'ruzada aytilgan qu ikki kattalik bu qu bir minus a orqali aniqlashimiz mumkin son qiymatlarni qo'ysak bu kattalik ikki yuz yetmish olti kilojolga teng ekanligi kelib chiqadi demak masalada so'ralgan kattaliklarni javoblari quyidagilardan iborat ekan qu bir uch yuz o'n bir kilojol qu ikki ikki yuz yetmish olti kilojol ya'ni sovutish kamerasidan olgan suvi miqdori termik foydali ish koeffisienti o'n bir butun o'nda uch foiz va sovutish koeffitsiyenti yetti butun yuzda sakson sakkiz ekan mana shu yerda mashg'ulotimizni tugatamiz shu tipdagi masalalarni mustaqil shug'ullanishingizga tavsiya etamiz xayr omon bo'ling